barchaga salom bo'lsa, demak qanday qilib ushbu muammoni, ya'ni biron kimga telefon qilganimizda telefonimiz ekrani o'chib qoladi va uni yoqish uchun qaytadan quvvat tugmasini bosishimizga to'g'ri keladi. Demak, buni qanday qilib to'g'rilashimiz mumkin? Nastroykaga o'tamiz. Sizlarga oldindan maslahat beraman. Iltimos, telefoningizni tilini ingliz tiliga o'tkazolinglar. Chunki bu videoda ingliz tilidan foydalanganmiz. Demak, biz qidiruvga yozamiz. Proximity sensor. Demak, proximity sensor chiqib keldi. Buni ustiga bir marta bosamiz. Va proximity sensor deb yozib qo'yilganini o'chirib qo'yamiz. Albatta, sizlarda o'chirilgan bo'ladi. Men avvalroq o'chirib qo'yganman. Endi birontaga telefon qilib ko'ramiz. Qo'limda telefonimni yaqinlashish sensoriga olib keldim, ammo telefonimiz o'chib qolgani yo'q. Videoyimiz shundan iborat edi. Keyingi videoyimiz chiqishi va kontentimiz sifatli bo'lishi uchun kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Biz esa bundan-da joyib bomba videolarni chiqarishda davom etamiz. Barchangizga katta rahmat.